Сіздің бүгін тағдырды ә, мана шу освежителі, свидание дамылды мощный сесеп қойшы шарт, ва зарур. Схитыны, әні хитыны через камеру передать қыламай ма, но... Мұнақы кайф үш он елі. Анчыдан бері қысқына яндым, дұрсын. Такой, этот волшебный нәрсе. Menimcha atnashaniyalarda ham shunaqa zo'r anaqa beradi, takoy-takoy spushka beradi. Ishoniladi. Lekin agar men o'tirgan mashinada, misol uchun yigitim mashinasi shunaqa hit kelsa, просто erib ketardim. To'g'risi erib ketardim. Afsuski, itdi u. Futbol jozibasi davom etadi. APL shiddati, La Liga qudrati, A Seriyaning kutilmagan bahslari. Millionlar o'yinni tomosha qilib pul ishlang. Kompaniyaga shunday kommentariyada yangi ro'yxatdan o'tganlar uchun 100% bonuslar taqdim etiladi. Kaman otdim terakka, tegib ketdi yurakka. 2002-ning yigitlari chiqib ketdi birakka. Shikab ustida shokolad ergan ergan. 2002-ning qizlar nimasiga kerilgan? Oh qatarim don edi, ko'k qatarim don edi, Mahmad Ali ertalab yuzini yurma don edi. Tilingizni barg yo'q, miyangiz sharg yo'q. Tomorqada kelinga 2000-ning qizlar bar shilinga. Bahoriston ko'chalari g'udir-budir, 2000-ning o'g'il balalar bitchidir. Assalomu alaykum. Sizga bir savolim bor. 10 yil orqaga qaytib qolganingizda nima qilgan bo'lardingiz? O'tinib so'rayman shu taqdir bo'lib shu qiz mani yo'limdan chiqib shu savolini menga bersin-da. 10 yil orqaga qaytib emas, 10 kundan keyin qarshimga chiqib qolsa bor-ku. Ashib sudir shu yurishi bo'lsa, shu kiyimi bo'lsa, sudirab daraxt orqasida majburlab o'ldirib qo'yardim bor-ku. Ja o'ldirmasam ham bo'lmay. Oxiri qamoq bo'lsa ham bir to'yib olardim. Ashib bir oydan beri o'sha shu bellarda to'g'nay yotibdi, shu to'planib yotibdi. Oldim qondur jigarim inon inon dol kimdan tomosha qilib kelayotgandim bir payt qarasam cho'tki bir maneken turgan ekan o'zi ham fakanashtin deyorasiz-da keyin material qanaqa ekan deb shunday bor ushlab ko'rsam u odam ekan shunday menga qarab qoldi o'zi ham bashari kuchimala bo'lyapti Bette ordum. Uzman korku ettim. Lekin uzur ya. Lekin erkek iken giyin bilsek. Şerlerimle alım varin. Okup mene eslep yursun. Ayting maşkur buldu yarin. Kimsiz kalganını korsun. Kayting demen. Endi oldum. Ben bir kaytım var almastım. Destingizden şair buldum. İplak mektup yaza almastım. Şerler... Selamu aleyküm. Bu ishlab chiqarishda akalar jo'natib qo'yladi mana shu videoda iltimos. Bu A bilan U donni almashib qoldi-ku. Puma bo'lish kerak edi-ku biz yoshligimizda Puma edi, Puma kiyardik. Hozir yoshlar endi Pamuma endi, bo'ldimi? Pumani bilmaydim yoshlar, Pamuda yurishaveradi endi. Bo'lsa hammasini o'zgartirib qo'ylar. Adidas donniga A donniga P deb qo'yib qo'ylar bosh harfiga. Nike donniga Shay qilib qo'ylar. Qaqaryapti mutasaddi tashkilotlar. Qarab qo'ylar shunaqalarga. Pamu bo'lib qolibdi bu. Puma edi biz yoshligimizda. Qizingiz juda ham chiroyli. Kest emasin, yaxshi tarbiyalagansiz opa debsiz, rahmat. Sharnoza haligi tarbiya haqida she'rini aytib qo'y qizim. Sharnoza endi bitta gapirib qo'y qizim, qurtopni to'xtatib aytib qo'y. Oyim bergan tarbiya yo'lda qolar armiya, qolgan kam mulkisimga qaynonamga ham. Ana o'rtaq eshitdingmi? Ya eshitdinglar. Onasi armiyaga tarbiya beradi. Armiyaga, armiyaga. Bu qizlar tarbiyasi nima emish? Rubonga tushib bering. Yeching, yeching, yeching. Amin ziyolasa nima bo'ladi? Bittasiga masiya qilib beraman. Oh,